Hamiga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Standart diplomli vrach urolog, androlog, xirurg urolog, vrach ultrazvukovoy diagnostika Erkinjon Yo'ldoshev. Hurmatli obunachilar, biz mana navbatdagi varikatsiyali operatsiyani qilyapmiz. Tajribadan kelib chiqib aytaman, bu operatsiya ya'ni noodatiy, ya'ni takroran qilinyapti. Birinchisida Ivan Sevicha qilingan. Ivan Sevicha qilgandan keyin takrorlangan. Ivan Sevicha eski metodika, bu yomon emas, bu undan keyin takrorlanish ko'proq bo'ladi. Yana qaytarib o'tmay, Ivan Sevichada faqat urug' ko'taruvchi kanalni polnosti bog'lab tashlab olib tashlab qolganini bog'lab tashlanadi, u hammasi bog'lanmasligi mumkin, yana keyin takror bo'ladi. Bu bemorda o'zi ko'p bemorlarda agar takroran varikatsiyali kelsa, men uni operatsiya qilmayman сразу olib. Nimaga desa, chunki o'sha birinchi operatsiya qilinganda ko'rsatmasiz bo'lgan, asossiz bo'lgan, ya'ni og'riq bo'lmagan, bepushtlik bo'lmagan, tuxumlar mayda bo'lmagan. Lekin ba'zi bir bemorlarda og'riq bo'lgan bo'lsa ham varikatsiyalidan keyin mana shu problema ketmaydi operatsiya qilgandan keyin, shunda majbur bo'lamiz. Yoki bo'lmasam oldindan og'riq bo'lmaydi, shu operatsiyadan keyin og'riq paydo bo'ladi. Ya'ni bu yerda shuning uchun ikkala muammoni ham hal qilishlik uchun biz denervatsiya qildik, ya'ni o'sha varikatsiyaga kelgan bitta nervlar bor, shu nervlarni polnosti kesib tashladik, чтобы og'riq bo'lmasin, и varikatsiyali operatsiyasini qildik. Hozir mana biz bu yerda уже 5-chi qon ishgan qon tomirlarni bog'layapmiz. Meni ko'p hamkasblarim so'raydi, ko'p klinikalarga kelsam, endi varikatsiyali bu o'zi ko'p qilinadigan operatsiya. O'sha so'raganda aytishadi, varikatsiyani qancha qilasiz? Varikatsiyani o'zi чтобы effektivni bo'lishligi uchun kamida 10 ta vena qon tomirlari bog'langan bo'lishi kerak va operatsiyani vaqti unaqa yarim soatda emas, 1.5 soat ketadi 10 ta qon tomirlarni topishlik uchun. Shuning uchun agar siz varikatsiyalida to'g'ri 10 ta vena qon tomirlarini topdingiz, davoladingiz, operatsiya qilib, o'sha effektivni bo'ladi. Shuning uchun bunga ko'p vaqt ketadi. Bu bemorimizda mana hozir 5-chi qon tomirlarni biz topdik. Bir xillarda biz 15 tagacha topamiz. Buni o'tirib qidirish kerak. O'shaning uchun ham marmara bilan Ivan Sevichani farqi shunda. Bu yerda именно ishgan vena qon tomirlari bog'lanadi. Marmarada esa limfa to'qimalar, qolgan tuxumga keladigan qonni o'sha arteriyalar ham bog'lanib tashlanadi. Undan keyin suv paydo bo'ladi, vodyanka bo'ladi. Mana kecha bittasini vodyanka operatsiya qildik. Именно shunaqa operatsiyadan keyin, Ivan Sevichdan keyin mana bu yerda и buni mikroskop bilan ishgan qon tomirni bitta-bitta bog'lab chiqiladi. Mana hozir endi ishgan qon tomirlarni ekranga ko'rsatsak, YouTube'da gapirmasa kerak. Ya'ni bu qon tomirlar razmeri даже mayda bo'lsa, biz kattalarini bog'ladik. Mayda qon tomirni ham bog'lash kerak, chunki buni operatsiya qilganingizdan keyin agar mayda qon tomirlarga ahamiyat bermasangiz, o'sha nagruzka shu mayda qon tomirlarga kelib, bu xuddi o'shandek katta bo'ladi, shundan keyin takrorlanadi. Mana hozir biz agar yaqinroq qilib ko'rsatsangiz, mana shu yerda ishgan qon tomir mayda bo'lishiga qaramasdan biz buni hozir bog'laymiz, kesib tashlaymiz, chunki bu mana bu katta qon tomirlarni mana bog'laganimizdan keyin judayam bitta katta qon tomir, bu yana katta bo'lib ketishligi mumkin. Shuning uchun mana shunday qilib operatsiya qilinadi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Telegram kanalimiz, Instagram kanalimiz bor, savollaringiz o'sha yerda yozinglar. Instagram va Telegram kanalimizda ko'p ma'lumot qo'yganmiz, u yerda ayniqsa Telegram kanalimizda doktor Yo'ldoshev menimcha, hozir unga belgi ssilka qo'yamiz va обязательно bizga obuna bo'lib qo'yinglar, bitta layk va kommentariya sizdan o'lgasin. Salomat bo'ling.